Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga xush kelibsiz. Aziz do'stlar, mana kvartira olaman deganlar uchun Yevro remont, barcha qulayliklarga ega bo'lgan kvartira. Hozir men Namangan shahar Mingchinor dahasida turibman. Shu 6/30 birinchi qavatdagi 26-inchi kvartira haqida sizlarga ma'lumotlarni taqdim etamiz. Albatta, kvartira so'raganlar uchun barcha qulayliklar bor. Avval bu kvartirani ichini ko'rsatishdan oldin orqa tarafda hovlisi ham bor ekan, uni ko'rsatib o'tamiz. Keyin esa ichkari sharoitlarini ko'rsatib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, mana bu kvartiraning orqa tarafi. Shu yerda maxsus maydoni bor. Bu yerni tomorqa sifatida foydalansangiz ham bo'ladi, boshqa bir qancha sharoit qilsangiz ham bo'ladi. Mana bu kvartiraning orqa derazalari, barcha sharoitlar bor. Bu taraf esa ko'cha, yo'l bo'yi. Mana bu mehmash zavodi, mehmash zavodining shundoqqina ro'parasi. Yurtdoshlar, bu yerda bir necha mevali daraxtlar ham bor. Bodom va anjir ko'chatlari bor. Bodom ko'chatlari hosilga kirgan, anjir ko'chatlari esa endigina hosilga kiradi. Ko'rib turganingizdek, derazalar panjara bilan qoplangan, konditsioner ham panjara bilan qoplangan, maxsus to'siqlar bilan qoplab chiqilgan, xavfsizlik xizmati uchun. Mana bu esa shu tomorqaning o'ralgan joyi va maydoni. Bu yerda o'zingiz xohlagan uzunda qarab olishingiz va bir necha o'simlikmi yoki biror bir ko'chatlarni ekib o'stirishingiz ham mumkin. Aziz yurtdoshlar, endi esa kvartiraning barcha ma'lumotlari bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir mana shu yerdan kirib boriladi. Mana bu zinadan chiqib boramiz. Shu zinadan chiqqanimizdagi mana shu o'ng tarafdagi eshikdan kirib boramiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, kameralar ham mavjud, ya'ni xavfsizlik jihatidan anchagina to'liq holatda himoyalangan. Bu yer lift xizmati ham mavjud. Endi esa ichkari kirib boramiz. Ichkariga kirganimizda esa mana bu yerda kichkinagina koridor ham mavjud. Bu yerda boshqa kvartiralar ham bor. Biz sizlarga tavsiya qiladigan kvartiramiz mana bu tarafta joylashgan. Ko'rib turganingizdek, kvartirada ikkita eshik mavjud, ya'ni xavfsizlik jihatdan anchagina himoyaga ega. Ikkita temir eshik, 26-inchi kvartira. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu kvartira. Bu ko'rib turganingiz kiraverish zali. Yaqinda remontdan chiqqan, devorlari barchasi dekordan qilingan. Patolog qismi saydin. Eshiklar esa barchasi taxtalik rom. Bu taraf kichkina xona, mana bu taraf hammom, bu taraf tualet, mana bu taraf ro'paramiz oshxona, bu taraf mehmonxona. Bu yerda barcha jihozlar qoladi. Kvartira barcha jihozlar bilan sotiladi. Bu yerda nima narsa bo'lsa, barchasi qoladi. Pol qismlari nelon bilan qoplangan. Bu yerda suv, elektr, gaz muammosi umuman yo'q. Yozdami, qishdami, doimiy holatda bo'ladi. Mana bu stenkalarimiz ham qoladi. Hattoki gilamlar ham, mana bu lustra ham barchasi shu yerda qoladi. Endi esa mehmonxonaga kirib, barcha tafsilotlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mehmonxonaning umumiy hajmi 6 metrga 6 metr, ya'ni 36 kvadrat metr. Bu kvartiraning umumiy hajmi esa, umumiy maydoni 72 kvadrat metr.
Mehmonxonaning devorlari yevro abo'yda qilib chiqilgan. Mana ko'rib turganingizdek va kabara stilida yevro remont qilingan. Patolog qismlari esa gipsokardondan yevro usulda remont qilingan. Bu yerdagi mebellar va parda, hattoki gilam, mana bu stenka, televizor, podstavka barchasi qoladi. Mana bu mebelning afzallik jihati, yana bir afzallik jihati, bu spalnik holatda ham terib chiqish mumkin. Aziz yurtdoshlar, hammamiz bilamizki, pishgan g'isht qishda issiq bo'ladi, yozda muzdak bo'ladi. Bu yer xuddi shunday holatda qurilgan, ya'ni devorlari qalin, hattoki ovoz ham eshitilmaydi. Pishgan g'ishtda qurib chiqilgan domlardan biri. Hattoki mana bu konditsioner ham qoladi. Hozir mana ko'rib turganingizdek 30 gradus, hattoki issiqligidan terlab ham ketdi. Mana bu taraf ko'cha taraf, deraza qismlari taxtalik rom. Mana bu esa boya ko'rsatganimiz agarot, ya'ni tomorqa qismi. Bu tarafta ham taxtalik deraza romlar. Derazalar temir panjarida himoyalab chiqilgan. Endi esa navbatdagi xonamiz oshxona. Hozir kiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, ixcham va bejirim holatda remont qilingan. Bu yerda barcha sharoitlar bor. Mana bu stenkalar va dimixod qismi, mana gaz plitalar va mana bu shkaf sifatidagi stenkalar, Ariston, muzlatgich. Bu taraf devorlari dekord paneldan qilingan. Bu yerdagi mana bu stenkalar, gaz plitasi va barcha jihozlar shu yerda qoladi. Mana bu taraf esa kafel terib chiqilgan. Ariston ham qoladi, muzlatgich ham shu yerda qoladi. Gilam, hattoki mana bu mebellar ham shu yerda qoladi. Bu esa deraza qismi, derazalari taxtalik rom, pardalari ham shu yerda qoladi. Bu yerda gaz, suv, elektr muammolari yo'q. Parda ko'rib turganingizdek, jalyuzi pardalardan oshxonaga alohida bejirim bir ko'rinish aks ettirib turadi. Navbatdagi xonamiz esa spalnik, ya'ni yotoqxona. Ixcham va bejirim holatda remont qilingan. Bu yerdagi mebellar ham qoladi. Hattoki pardalar ham shu yerda qoladi. Mana bu lyustra, barcha jihozlar shu yerda qoladi. Mana bu taraf esa taxmon, ya'ni mehrob. Bu yerga ko'rpa va barcha jihozlaringizni qo'yishingiz mumkin. Alohida ajratib qo'yilgan joy. Mana bu kitoblar joylagani kichkinagina shkaf. Bu yerlarning barcha yerlari, pol qismlari nelolim qilingan. Bu yerda gilam va barcha jihozlar shu yerda qoladi. Endi esa hammomni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, barcha sharoitlar bor. Ro'paramizda ko'rib turganimiz kir mashinka, mana bu esa rakvina. Bu yerda truba qismlarida va rakvina qismlarida hech qanday muammosi yo'q, ya'ni trubalar teshilib yoki biror bir remont talab holatda emas.
devorlari saydin qilib chiqilgan. Bu yerda joylashgan mana bu kir mashinka ham shu yerda qoladi. Mana bu ko'rib turganimiz esa tualet. Endi esa bu yerdagi sharoitlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, devor qismlari saydan qilingan. Bu yerda hammom va tualet alohida joylashgan. Mana bu unitaz, unitazda hech qanday muammo yo'q. Xullas barcha sharoitlar bor. Pol qismlari esa kafel terib chiqilgan. Opa hozir barcha ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tdik. Endi esa kamchiliklar bo'lsa, to'ldirish uchun ma'lumotlar bo'lsa, aytib o'tishingiz mumkin. Hozir bu yerda qo'shnilar yaxshimi barchasi? Qo'shnilarimni hammasi yaxshi. Tinch, juda ham tinch joy. Masjid yonimizda. Masjid shu yerda yaqin. Yonimizda, shunda. Pastimizda futbol plashyatkasi bor. Orqamizda uyimiz orqasida o'zimiz katta agarodimiz bor. Mevali daraxtli ekkanmiz. Atrofini iskirt bilan bekitganmiz. Yozda masalan bemalol chiqib, choylarimizni ichib dam olsak bo'ladi. Yonimizda bog'cha bor. Yo'li bo'yidamiz, ostanovkaning yonidamiz. Orqa tomonimiz maktab. Hujjatlarda muammo yo'q. Hujjatlarda muammo yo'q. Birinchi qo'l o'g'limning nomida. Gaz, elektr, suv muammosi bo'lmaydi. Doimiy holatda. Gaz, elektr, suv muammosi umuman yo'q. Hamma holatda predoplata, ya'ni oldindan to'lov qilib qo'yganman. Hatto solig'igacha oldindan to'lov qilib qo'yganman. Qarzdorlik yo'q. Qarzdorlik umuman yo'q. Aytaman, oldindan to'lov ketgan hammasiga. Hozir narxini qancha deyapsiz endi? 35 ming dollarga. 35 ming dollar. Kami bor-a? Yo'q, kami yo'q. Ha, oxirgi narxi 35 ming dollar. 35 ming dollar. Telefon raqamingiz? 93 bilan 93 949 949 82 31 82 31 yana bitta nomer 99 99 lik 69 869 60 28 60 28 a rahmat, salomat bo'ling. Mana aziz yurtdoshlar, manzilni to'liq tushuntirib o'tamiz. Manzil shu mehmash zavodi ro'parasida. Shu ro'paradagi dom mana bu yerdan kirib boriladi. Birinchi qavatda joylashgan. Bu yerda bekat ham joylashgan. Va mana bu mo'ljal stadion ham bor. Shu Namangan shahridagi Namangan shahrida joylashgan yangi bozordan 500 metr tepaga chiqasiz va mehmash zavodi ro'parasida. Just feeling, I spent the last 2 weeks just feeling.